Assalomu alaykum YouTube ahli. Bugun sizler bilan men yana Oybek Xo'jayev kanali do'stlar. Talablarga binoan bugün biz sizlarga üzüklerde lot gözlük ve gözü bor üzüklerde umuman lotga gözü bor üzükler ko'rsatib o'tamiz. Sizler bunun için Yandex internetga kirib mana bunday region gold set magazin yuvelirni ukrashenya deb yozsalaring istasalaring chiqadi bu. Istaganlaringdan keyin mana bu mayda turibdi mana. Kirasizlar. Kirganlaringdan keyin mana bunday qiji chiqadi. Mana mayda mayda boshqa yerda bo'lsalaring libo yerga bunday qo'yib turib, regionlarni almashtirishlaring mumkin mana. Moskva, Krasnodar, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg. Mana hamma shahar bor mana shu yerda. Mana shu yerda bosib bemalol o'sha turgan yillaringdan zakat qilsalaring bo'ladi. Biz sizlarga lotga, ya'ni ko'zi bor uzuklarni ko'rsatib o'tamiz. Mana bizda bor. Kolso SSR. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Grama 8-6 gram ekan. O'zini turishi mana bu qo'ldagi holati. Mana bu yonboshdan ko'rinish. O'zining ko'rinishi. Proba 583 proba oltin. Mana edi chatda yozishadiganlarga mana mayda chati bor. Bemalol konsultantdan ism, familiyalaring, nomerlaringni, pochtalaringni qo'yib yozsalaring bemalol ular o'zlari telefon qilishadi sizlarga. Mana ko'rdilaring. Dostavka Moskva. Dostavkasi bor ekan, Moskvaga 397 rubl ekan yetkazib berish narxi. Bесплатная доставка при 100% предоплате. Pulni to'laganlaringdan keyin olib kelar ekan buni mana. Keyingisini ko'rsatamiz mana. Bir boshidan ko'rsatib ketaveramiz. 12750 rubl mana. Qo'lda turgan holati. Vesi 5 gram ekan. 1 grami 2550 rubldanmış. Mana yozib qo'ydim tagiga. Sena za gram 2550 rubl. Proba 583 ekan. Keyingisini ko'ramiz. Konsa, Robinson, mana. Keyingisi. O'yotganda mana. Qo'lda taqilib turgan payti. Ona hollarimizga, opa hollarimizga oladigan ajoyib bir tug'ilgan kunga sovg'alarga yaxshi ketadi deb o'ylayman o'zimcha. Vesi mana 47. 583 proba, 2550 rubldan ekan gram. Mana keyingisi buni ko'rsatamiz, mana 16040 rubl. Turishi, qo'ldagi holati mana. 629 gram ekan. 583 proba. Keyingi uzugimiz. Bu ham 642 gram. 583 proba. Keyingisi mana 9520 rubl. Şu 73 gram 583 proba bir. Mana bunisi 11170 rubl. 432 gram 583 proba bir. Bunisi 21880 rubl 858 gram 583 proba bir.
Bunisi 13330 rubl. Razmeri 19 ekan mana. 19 razmer. 5'i 16 gram. Gramı 2580 rubldan ekan. Bunun gramı 583 proba. Keyingisi mana 18570 rubl. 17 yarım ekan razmeri. Mana qo'lda turishi buni. Buni o'z mana o'z yetdiz. Keyingisi mana 13110 rubl. Grama 514. Probasi 583. 18 yarım razmer ekan. Keyingi yuzugimiz 15870 rubl. Razmeri 17 yarım. Vesi 622. 583 proba. Yigirma yetti ming sakkiz yuz o'ttiz rubl. Razmeri 19. Vesi 10.91 ekan. Probasi 583 proba ekan. Sizlarga yana boshqasini ham ko'rsatamiz. Bularni ko'rsatib o'tdik, sizlarga boshqasini ko'rsatamiz. Endi keyingilarga o'tib ketib qoldik biz. 10190 rubl, razmeri 17,5 gram. Razmeri 17,5. Kechirasizlar, uzr, adashib ketdim. Vesi 566. 1800 rubldan ekan. Proba 585. Hozir podrobnisini o'qiymiz. Elektrikskiyasini. Svet krasniy, komissionniy vid jenskiy. Bunga ozgina polda granniy kamin qo'shilgan ekan, shuning uchun grama. Sal nima arzonroq yurar ekan. Xullas shu do'stlar. Keyingi videogacha ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videogacha ko'rishguncha do'stlar.